Assalomu alaykum. Qadrdonlar, mana shu arzimagan qog'oz uchun, mana shu pul uchun, hali matematiklik qilish emas, boshqa qilish emas. Hozir biz tog'damiz. Nariga arzordan tushishda oshxonaga kirib, abid qilgani kirdi-da. Mana shu arzimagan pul uchun odamlar nima deydi? Iymonini, xo'p, nima deydi yana? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ummatligini sotib yuboradi mana shu narsa bilan. Nimaga sabab demoqchi bo'lganim? Yolg'onchi, kazzob mazdan mas deganlar Rasululloh. Shunaqa holat bo'ldi. Biz endi o'zimiz asalarichimiz, ota kasb bizga. Odam jahli chiqib qo'yinib ketadi-da. Ana arzimagan pul uchun bankada asal ko'tarib yuribdi oshxonaning ichida. Endi biz asalarichi odam bir asalni ko'rib ajratasiz-ku, ko'radi, da. Qayda olingan asal? Desa, jicha tevaroqda olingan deydi. Biz o'sha erimiz turgan joylarni aytibdi, jicha tevaroqda turib olingan asal deb. Nima deydi? Shu joyda biz erimiz turibdi. Endi asalni ishlashni boshladi. Endi ko'k cho'ponlar ochilyapti-da, lekin hali asal oladigan holat bo'lmadi. U kishi kim? Oldirgan bir ko'rdim. Oshxonalarda aylantirib yurib, qo'lda ko'tarib bankada asal sotib yuradi. Qiyom asal. Bitta narsada asalarichi odam ajrab turadi baribir. O'zi ko'pchilik ham biladi. Ijtimoiy tarmoqda ham o'zi ari boqadan odamlar ko'payib qoldi. Endi internet ijtimoiy tarmoqlarga chiqarishyapti-da, mana ari boqyapman, mana yerda boqyapman, u yerda boqyapman. Imkoni boricha ko'chadan qo'ldan asal olmani. Misol uchun bozorlarda ham sotadigan dehqonlar bor, lekin qo'lda ko'tarib yuradi. Toza asalni men 1 kilosi 150 ming so'm sotyapman. 100 ming so'm so'rasangiz bermayman, 100 ming so'mga bermayman. Sababi asal toza asal. O'sha oshxonada, boshqa joyda aylantirib yurgan shundoq idishdagini katta bir 3 kilo chiqadi haligi asal. 350 ming so'm aytayapti, 100 ming so'mdan ozgina qimmatroq. 100 ming so'm oldiga qo'yib turib, mana 100 ming so'mga ber uka, men tavakkal olaman desangiz 3 kilo asalni 100 ming so'mga berib oladi. Toza asal bunaqa arzon bo'lmaydi. Toza asal qadimdan 1 kilo go'sht narxida yurgan. Noto'g'ri gapirgan bo'lsam xafa bo'lmaysizlar, lekin odam anaqa dehqonchilik qilib, qiynalib asallarni toza asal yetishtirsa-yu, lekin oshxonalarda aylantirib qiyom asalni sotib yuradiganlar asalchilar nomini bulg'ab qo'yadi-da. Hammaga hisob bitsin, hammani dehqonchiliklariga baraka bersin. Iloji boricha o'zi asallar boqadigan odamdan asal olib iste'mol qilaveringlar. Shunda manfaatli bo'ladi. Assalomu alaykum.